Stress holatida ko'p yursa, odam qon tomiri siqilgan bo'ladi, ichki hamma a'zolarga qon yaxshi yetib bormaydi va bundan dardlar boshlanadi. Infarkt, insult, сахар, boshqa hammasi. Nima qilish kerak? Qanday qilish kerak? Odam chiqolmayapti. Stressdan chiqib ketishni eng oson yo'li va eng zo'r bitta mashq. Uyingizdagi eng kattakan oynani oldiga borasiz, yelka orqaga, ko'krak qafasi oldinga, yuzingizda tabassum qilasizda, 5 minut o'zingizni ko'zingizga qarab turasiz tabassum bilan. Ko'zingizdan yoshlar oqyapti, qalbingiz yig'layapti, lekin siz iroda kuchi bilan shunday qarab turib majburiy ravishda kulib turasiz. 5 daqiqa. Kam emas. Qarab tursangiz 5 minut ichida sizni fikringiz o'zgaradi, kayfiyatingiz o'zgaradi. Bu tekshirilgan. Va shuni kundalik ravishda qilib yursa, odam har doim yaxshi kayfiyatda yuradi. Xo'pmi? Mana bu eng oson, tez chiqib ketish yo'li. Yana bitta aytaman, aslo stress holatida ko'p yurib bo'lmaydi. Mana bu aytilgan mashqni muntazam ravishda bajarsangiz, har doim yaxshi kayfiyatda yurasiz. Yaxshi kayfiyatda yurgan odamda qon tomiri siqilmagandan keyin boshdagi miya qon tomirlari yaxshi kislorod olib keladi, ovqat olib keladi. Hosil bo'lgan hayotingizdagi qiyin vaziyatdan chiqib ketish uchun yaxshi fikrlarni keladi.